Assalomu alaykum yurtdoshlar. Mana biz murojaat bo'yicha chiqib kelgandik Ozod Poruziyevning xonadoniga. Kelishimizdan maqsad sal sharoitlari og'irligi sababli siz saxiy insonlardan moddiy so'rab qolamiz. Mana Xuloldin ukamiz bilan birgalikda. Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilarimiz. Sizlarni ko'maklaringizga ozroq ishongan holda bugun Samarqanddan Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumaniga shu Ozoda opani xonadoniga tashrif buyurdik. Ozroq sharoitlari yo'qligi sababligidan sizlarga murojaat qilib chiqyapmiz. Qo'ldan kelgancha bir yordamingiz ayamasalar juda ham yaxshi bo'lardi. Qo'llaringizdan kelgancha bir Rossiyada musofirda yurgan aka-xonlardan, do'stlar, opalardan yordam qilishlarini so'rab qolamiz. Qo'lingizda qancha mablag'ingiz bo'lsa, boricha yordam qilsalaringiz juda ham yaxshi bo'lardi. O'zbekistondan karta raqamlarini qo'yganmiz. Rossiyadan karta raqamlari bor. Shu ekranda ko'rib turgan raqamlarga tashlansa mumkin 1 rublmi, 2 rublmi farqi yo'q uni. Qancha pul ko'proq yig'ilsa shu bir opamizga bir yordam qilsak juda ham yaxshi bo'lardi. Rahmat sizlarga. Shu qo'ldan kelgancha bor imkoniyat bo'lsa bir yordam qilsangiz juda ham yaxshi bo'lar ekanlar. Endi bizning murojaatimiz shundaki, mana Ozdopani uylari sal achinarli holga kelib qolgan. Endi oshxonasi yo'q. Hojatxonasi ham salgina o'g'naydigan holda. Mana molxonalari. Molxonalari sal o'g'naydigan holda. Siz saxiy insonlardan moddiy yordam so'rab qolamiz. Imkonlari bor insiz kishilar iloji boricha shu yordam qilishlaringizni so'rab qolamiz. Mana mahalla kotibi bilan birgalikda shu yerga tashrif buyurdik. Mana mahalla kotibini o'zidan ham eshitasizlar. Hurmatli yurtdoshlar, bu opamizga oila ahvolini ko'rib turibsizlar. Opaga yordam qo'llaringizdan kelgancha yordam berishlaringizni so'raymiz. Mahalla raisi, mahalla kotiblari kelib uy sharoitini o'rganib, mana oshxona solib berganlar endi. Oshxonaning usti yo ochiq ahvolda. Hozir oshxonalarni ham ko'rsatib, uyini ichini, molxonaning ichini, hojatxonasigacha ko'rsatishga harakat qilib beramiz. Imkonimiz bo'lsa, tarqatishda ham yordam qo'llaringizni so'rab qolamiz. Ko'proq tarqalsa, siz saxiy insonlar yurtimizda ko'proq. Balki bir xil g'ishini olib berar, bir xil shipirini olib berar, bir xil yog'ochini ko'tarar. Imkonimiz boricha yordam qilaylik shu opaga. Mana bu ikkinchi marta murojaatimiz. Yaqindagina mana 10 million so'm pul tushgan ekan. Mana ona bola sir olib beribdi. Mana ona bola sirchalari. Mana 8 millionga olingan. Imkoni boricha yordam qo'llaringizni so'rab qolamiz. Men bugun chiqaryapman akalar. Qo'ldan kelgancha bir savob ish qilsalar juda ham yaxshi bo'ladi. Savob ish qilaman deganlar bo'lsa, shu ekranda ko'rib turgan karta raqamlari bor O'zbekistondagi. Uzcard, ya'ni Xuma kartalari ham bor. Rossiyadan to'laymiz deganlar uchun Sberbank kartamiz bor. Sberbank kartalariga ham pullaringizni tashlasangiz bo'ladi. Shu qo'llaringizdan kelsa bir yordam qilsalaringiz savob ish bo'ladi. Opangizdan ham so'raymiz, nima bo'lganini. Men bugun chiqarib beryapman. Ochiq-oydin gapirib aytib o'tadi. O'zingiz sharoitingiz nima bo'lgan, nima qo'ygan? Mana sharoitim yo'q. Imkon qo'lini cho'zingiz yordam. Bu opam boshiga anchagina musibat tushganlar, mana xo'jayinlari olamdan o'tgan, ikkita o'g'li bor ekan, ikkita o'g'li ham biri 2004, biri 2014da shu nimasida avtohalokatda bo'lmaganlagan bitta qizlari bor. Xullas boquvchisi yo'q oila. Imkonimiz bo'lsa shu moddiy taraflama yordam qilaylik opaga. Hozir uylarini ham ko'rsatib o'tamiz. Fikrlaringiz bo'lsa kommentariyaga yozib qoldirishlaringizni so'rab qolamiz. Oldindan rahmat. Opani ham telefon raqamlarini pastda kommentariyasida yozib qo'yamiz. Xohlovchilar bo'lsa telefon qilib bemalol so'rashlaringiz mumkin. So'rab tursalaringiz. Xomiylar uchun. Mana yurtdoshlar, qishloqdoshlari mana pul yig'ilib,
ona bola sigir olib bergan. Mana oshxonasi mahalla qurib bergan oshxona. Lekin ta'mir talab, usti ochiq. Oshxonaning ichini o'zini ko'rsatamiz. Gaz baloni yo'q. Undan battarasi bo'lyapti. Tak. Shunday ahvolda mana. Mana oshxonasi. Mana o'chog'i. Mana svet o'tgan, usti ochiq. Qishki kuni yashashga sharoiti og'irroq. Uylari mana. Necha yildan beri ish qo'yilmagan. Balki uy ham zaxlab ketgan. Uydan zax chiqadi. Mana uylari, mana eshiklari. Mana ko'ring. Uyning ishlari. Mana faqat oqlanganlikcha qolgan. Mana patologlari. Mana ko'rishingiz mumkin. Oldingi sir davrida yashagan uy. Mana oldin gilam qo'yilardi. Hozirgacha shu gilam turibdi. Mehmonxonasi. Uncha katta emas, chinamiz o'rtancha holatda. Mana mahalla komitetlari yordam qilib, hoziroq bo'lsa ham o'z hissasini qo'shib yurtdi. Mahalla komitetini o'zlaridan so'raysizlar, mahalla kotibini, uzr, mahalla kotibini o'zlaridan so'rab qolamiz. Nima sharoit qilardingizlar bu opa uchun? Bizlar 2014 yilga tashkil topgan mahallamiz. 2014 yildan beri bu opani men bilaman. Oldindan beriladigan har xil bayramlarga beriladigan sovg'a, podarkka maxsuslarni olib berganman. 2021 yil pandemiya davriga 3 marta oziq-ovqat mahsulotlaridan turib tuzilgan to'plam, 1 marta moddiy yordam pul, 1 million so'm pul. Undan keyin 15 ta tovuq berganmiz. Qo'limizdan kelgancha shu mahsulotlar berganmiz, undan keyin ham bo'lsak tovuq beramiz. Ha, hozir ham qarang, achinarli, achinarli ahvoldami? Oilasi. Men boquvchisi yo'q bo'lgandan keyin baribir achinarli bo'ladi. Mana hozir tualetiga borsangiz, tualetga ham tushib ketadigan darajada tualeti ham. Mana oshxonasini ko'ryapsiz. Oshxonasi ham usti ochiq, shkaturka qilinmagan. Yurtdoshlarimizdan so'raymiz, shu oilaviy mana ko'rdi, mana oila ahvolini ko'ryapti. Imkonda boricha yordam qilsa, shu biz shu oilani bir chiroyli yaxshi uy qilib tashkillashtirib avvalo qishgacha qidirib harakatlar qilamiz. Endi sizlarga bog'liq bu ulug'larimiz. Shu bizni ko'rib turgan, bizni qo'llab-quvvatlab turgan barcha yurtdoshlarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Iloji bo'lsa shu oilani yolg'iz qo'ymaslikka harakat qilaylik yurtdoshlar. Uyida bir o'g'il bola yo'q, qiz bolasi bor. Opani o'zi ham yoshlari ulug'roq ekan. Bir mehnatga noloyiq opa. O'zlari kuygan. O'zi 1999 yil kuygan ekan. Shu kuyish natijasida butun tanasi kuygan holatda. Shu qizi uchun omon qolgan ekan. Shu opamiz uchun bir moddiy taraflama yana ham so'rab qolamiz. Yordam berishlaringiz